Shunday masjidni yonida uyingiz bo'lsa, na yetibdi, azon ovozi eshitilib tursa, ko'rishingiz mumkin. Klientlarimizni zal qismlarini Ulgaz zavodidan keyin Shayxzoda kolleksiyasida gilamlarimizni to'shab berdik. Sifatlari akril bo'ladi, eng sifatli zo'r gilamlarimizdan. Иранский gilamlar bilan birabir yuradigan Shayxzoda kolleksiyasida gilamlarimiz sifatlari высший akril bo'ladi. Eng zo'r sifatli, kvadrati 500 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda скидка da 435 ming so'mdan sotib olsangiz mumkin. Sifatlar ham приятный, ko'p odam yoqadigan. Klientlarimizni xohishiga ko'ra ishini chiroylatib, uylarini akkalib, to'shab, taxlab berdik. Kimga shunday sifatli ham zo'r gilamlarimiz kerak bo'lsa, Urgaz, Asiya Karpet do'konlarimizga kelsangizda xizmatdamiz. Asel kolleksiyasидagi gilamlarimizni to'shab berdik, ko'rishingiz mumkin. Asel kolleksiyalarimiz 3 5,5 gilamlarimizni kesib, tikib, taxlab berdik. Uylaringiz standart ekan. Shularni kesib, zavod etib, xudo xohlasa kesib, tikib berdik. Bu yoqdan gilamlarimizni овальный 1,5 2,30 размер ini taxlab berdik. Shu har doimgidek klientlarimizni xohishiga ko'ra follarini mos etib, цвет, ochiq цвет larini tanlab berdik. Ko'rishingiz mumkin, uylaridan mos bo'lib, chiroyli ko'rinishda bo'ldi. Asiya Karpet zavodidan keyin Zegna kolleksiyasидagi овальный gilamlarimizni to'shab berdik. Ko'rishingiz mumkin. Uylari нестандартный ekan, нестандартный joylarini laminatlar ochiq qolsin dedilar. Laminatlarni ochiq qoldirib, ko'rishingiz mumkin. 2ga 3, 1,5 3, 1 1,5, 1,5 3 овальный larimizni to'shab, taxlab, установка etib berdik. Ko'rishingiz mumkin, 180 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda 149 ming so'mdan sotib olsangiz mumkin. Kimga shunday sifatli ham zo'r овальный gilamlarimiz kerak bo'lsa, Urgaz, Asiya Karpet do'konlarimizga kelsangizlar xizmatdamiz.